Yaxşı mısın, Naruto? Sasuke, Senji, hamangiz kaltaklangansiz. Üçüncü günü mağlup etersiz, deb hiç ölemegen de men senin asabını buzadigan transportation ninjutsu oyuna hazır tosuk boydum. Mamashiki, bu sen mi? Erken bo'lish juda yoqimli. Sen endi ozodsan, Kawaki. 32 Shikinning ruhi butunlay o'chirildi. Karmaning o'zi yo'qolgan bo'lsa ham, olingan 32 ma'lumotlari haligacha tanangda qoladi. Bu doğru, senin tanang bu vaqtda deyarli butunlay Otsuki. Başka söz bilan aytganda, men seni ilohiy daraxtni o'stirish uchun qurbonlik sifatida ishlashim kerak. Daraxt kichik tomonda bo'lishi mumkin, ammo u hali ham munosib o'lchamdagi meva berishi kerak. U bu hujumni osongina qabul qilish kerak edi. Sen hali ham sevimli o'quvchingni o'ldirmoqchimisan? Ha, agar u ro'yobga chiqsa, men shunga tayyorman, chunki men uning ustoziman. Amaterasu. Aksincha, agar biz uning chakrasini tiklasak, Boruto'ning hushiga kelishi ehtimoli bor. Bu la'nat Uchiha, u buni o'ylab topganga o'xshaydi. Men u bilan xushchiligimni tushira olmayman. Buni chiqarish vaqti keldi. U sen orqangdan boradi. Agar bu yo'lni aralashtirib yuborsam, hech bo'lmaganda qochib ketishingni xohlayman. Hey, ilgari bir marta bu jutsu bilan urushganman. Men buni juda foydali deb bilaman. O'ldirish zarba bo'lish uchun juda zaif, lekin agar u sizning hayotiy organlaringizga tegsa, og'riqli. Qarshilik qilish befoyda, ovqatlanishga tayyorlan. Bu endi men uchun faqat karma haqida emas. Jinursan, sening beling og'riyapti. Nima? Bu klon emas. U o'zini kuydirmoqda. Men yagona qurbonligimni yo'qotmayman. Uyquga qayt, men o'ndumni topaman va senga ovqat beraman. Bu yeterli, Mamashiki. Boruto. Men yeterli dedim, orqaga qayt. Kut. Buni qilma. Do'stlar, shuna qilib Boruto va Sasuke'ning jangi ham tugadi va bunda Kawaki ham ishtirok etdi. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bundan keyingi chiqadigan videolarimiz bundan da qiziq bo'ladi.